Hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring. Obbo, shoshyotgandim. Shoshilmang, men ham xizmat vazifamni bajaryapman. Ketib yubordimi? O'zi ketar yor yor, o'zi kelar yor yor. Tushunmadim. Nima sen tushunmaysan, Abdurahmonov? Sipar qaytib keldi. Bor. Komandir, ming bor uzr. Bo'ysunmasdan qochib ketdingiz. Mijozim tutib turuvdi. Shundoq borib telefonni tashlab qaytyapman. Kim ekan qoidabuzar bu? Boyatdan beri bularga tushunib tura olmayapman. Terabayt do'konida ishlayman, dastlabchikman. Mana ishonmasangiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Ishondik, lekin siz bizni oldimizdan ketib, yana shu yerga qaytib kelgunga qadar qoida buzdingiz. Che, qanaqa qoida buzaman? Hujjatlarim joyida, remen taqib yursam. Unda hujjatlarni taqdim qiling. Komandirda berib ketdi. Ana ko'rdingizmi? Qoidabuzarligingizni. Abdurahmonov, jarimasini